Bugundan birlamchi tibbiyot muassasalarida ortiqcha qog'ozbozlikka chek qo'yilib, yangi tartibda ish yuritiladi. Assalomu alaykum. Kunning dolzarb yangiliklari bilan Elparvar News. Kunning eng yangi xabarlarini sizga taqdim etamiz. Shavkat Mirziyoyev ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni avf etish to'g'risida farmonni imzoladi. Qayd etilishicha, bilib-bilmay jinoyat sodir etgan, hozirgi vaqtda qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan jazo muddatini o'tayotgan 63 nafar fuqaro avf etilgan. Avf etilgan shaxslarning 44 nafari jazoni o'tashdan muddatidan oldin shartli ozod qilinadi. Shuningdek, 19 nafar shaxsga tayinlangan ozodlikdan mahrum etish jazosining muddatlari qisqartiriladi. Avf etilganlarning 2 nafarini 60 yoshdan oshgan shaxslar tashkil etadi. Samarqanddan Yekaterinburgga uchgan samolyotda texnik nosozlik ro'y berdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Samarqand-Yekaterinburg yo'nalishida uchgan samolyotning bir motorida yong'in chiqqani yozilgan video xabar tarqaldi. O'zbekiston Transport vazirligi holatga oydinlik kiritdi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, Uralskiy Avialine kompaniyasiga qarashli samolyot kabinasi germatizatsiyasida nosozlik yuzaga kelgan. Hodisa natijasida hech kim jabrlanmagan. Internetda tarqalgan videoda ko'rinishicha samolyotda favqulodda holat e'lon qilingan va yo'lovchilarga kislorod niqoblari berilgan. Yo'lovchilar maxsus niqob taqqan bo'lsalarda mavjud vaziyatda xotirjam bo'lishgan. Kalsuva aeroportining favqulodda xizmatlari samolyotni qabul qilish uchun shay holatga keltirilgan. Bortida 159 nafar yo'lovchi va 6 nafar ekipaj a'zosi bo'lgan samolyot Toshkent vaqti bilan soat 10:28 da Kalsuva aeroportiga muvaffaqiyatli qo'ngan. Hodisa oqibatida jarohat olganlar yo'q, deyiladi vazirlik axborotida. Bugundan birlamchi tibbiyot muassasalarida ortiqcha qog'ozbozlikka chek qo'yilib, yangi tartibda ish yuritiladi. Poliklinikalarda yuritilayotgan 26 turdagi tibbiy hisob jurnallaridan 14 tasi qisqartirildi. Qolgan 14 tasidan 10 tasi soddalashtirildi. 33 turdagi tibbiy karta va blankalar esa 14 tagacha qisqartirildi. Sog'liqni saqlash vazirligi birlamchi tibbiyot muassasalarida xodimlari zimmasiga yuklatilgan vazifalar haddan ziyod ko'pligini, ularning asosiy ish vaqti turli jurnal va hisoblarni to'ldirish bilan bog'liq ortiqcha jarayonlarga sarflanayotganini, oqibatda shifokorlar qabuliga uzundan-uzoq navbatlar yuzaga kelib, bemorlarga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish imkoniyati cheklanayotganini qayd etgan. Bugun 1 fevral kuni Farg'ona viloyati Quva tumanidagi savdo kompleksida yirik yong'in yuz berdi. Yong'inni o'chirishga 11 ta yong'in qutqaruv ekipaji jalb etilgan. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar qildi. Soat 6:23 da tumanning G'alaba mahalla fuqarolar yig'ini Bo'ston ko'chasida joylashgan Quva savdo kompleksi, ya'ni bozorida taxminan 25 ta kiyim-kechak do'konining tomi, shifti va ichki qismi yongan. Yong'in o'chirish ekipajlari voqea joyiga yetib borib, yong'inni o'chirgan. Hodisa oqibatida fuqarolarning tan jarohati olish va halok bo'lish holatlari qayd etilmadi. Voqea joyiga viloyat hamda tumanning 11 ta yong'in qutqaruv ekipaji jalb etilgan. Hozirda yong'in sababi va keltirilgan zarar miqdori aniqlanmoqda. Sizlar uchun tayyorlab qo'ygan axborotlarimiz shulardan iborat edi. O'z fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, salomat bo'ling.